loyihasi. Shohjahon Karimov bilan. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, muhtaram teletomoshabinlar, dunyo bo'ylab telekanali dasturlarini birga-bir ko'rsatuvning navbatdagi soni bilan davom ettiramiz. Ko'rsatuvimizning bu galgi soni ham avvalgilardek yoki ulardan-da qiziqarli va qaysidir ma'noda kayfiyat bob chiqishiga biz ishonamiz, chunki dasturimizga ajoyib serqirra ijodkor, ajoyib aktyor Dilshodbek Kattabekovni taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Rahmat, rahmat. O'zi ko'rsuvni nomini birinchi eshitdimda sal ikkilandim boshda. Birga-bir kim bilan birga-bir chiqar ekanman dedim. Qarasam mana teleboshlovchi bilan o'zimiz bilan birga-bir chiqar ekanmiz. Demak, bugun ko'rsatuvimiz menimcha o'ylaymizki juda ham bir qiziqarliroq bo'ladi. Qiziqarli chiqadi deb umid qilamiz. Dilshodbek Kattabekov oxirgi paytlarda kadr ortida aytgan gaplarini sizga aytayapman. Media sohasi vakillarini qo'ng'iroqlariga, intervyularga, telekanallar bo'ladimi, YouTube kanallar bo'ladimi, intervyularga yo'q deb turdim, lekin mana sizni ko'rsatuvingizga keldim dedilar. Bu qaysidir ma'noda bizni quvontirdi. Sizga rahmat aytamiz. Dilshodbek aka, ijodda nima yangiliklar? Hayotda nima yangiliklar? Ijodda hozircha tanaffus. Endi ko'pchilik aytgan nimaga ko'rmay qoldingiz dedim. Soch ko'cha ko'yda u yoqdagi bor bo'lsak, o'zi o'sha tomoshabinlar, muxlislar so'rab qolishadi. Nimaga kamnoma bo'lib qoldingiz? To'g'ri. Bu haqiqat. Chunki ijodda tanaffus qilaman. Tanaffus sal cho'zilib ham ketib qolyapti endi ayrim sabablarga ko'ra. Chunki endi haliga yosh o'tgani sayin nima dedi haligi insonni o'zini nima dedi o'sha kasbini tanlagan kasbidan tashqari bu yoqdagi hayotdagi ishlar ham ko'payib boraverar ekan yoshiga nisbatan ayni shaxsiy ishlar deymizmi yugur-yugurlar deymizmi hayot endi bir tekisga iborat emas-ku o'ziga yarasha unqur-chunqurliklar ham bor yaxshi kunlar ham bo'ladi g'am tashvishlar ham bo'ladi o'ziga yarasha o'shanisi bilan qiziqdi hayot shunisi bilan rang-barang shunga endi hozir asosan ko'proq shaxsiy hayotga e'tibor qaratyapmiz chunki shaxsiy hayot borasida ham ko'plab savollar bo'ldi. To'y qachon, nima bo'lyapti? Bitta siz qolib ketdingiz shu biznesda, uylaning tezroq deb haligi bir ikki ustozlarimiz, ustoz san'atkorlarimiz aytishyapti. Tez-tez bo'lgin, biz ham seni to'ylarni ko'rib qolaylik deyishyapti. Shunga hozir endi shaxsiy hayotga harakat qilyapmiz. Lekin, demak, to'y yaqin. Xudo xohlasa shunga harakat qilamiz. Lekin parallel ravishda rejissyorlardan ham takliflar bo'lib turibdi. Uyda bir ikki mushtarib adashmasam yo 4ta yo 5ta ssenariylar yotibdi. Bir marta o'qib chiqdim. To'g'risi, ma'lumotingizga jiz etmasa, haliga jiz etmagan ish qilmagin deyishadi. Jiz etmasa qiyin ekan. Hozir ko'p mana yosh rejissyorlar chiqib kelyapti, institut bitirmasdan ham chiqib kelayotganlar bor. Umuman institut o'qimasdan turib ham qo'liga qanaqadir qo'pol qilib aytganda bir mablag' tushib qolsa, o'zini kino sohasi ko'ryapti, shu kino orqasidan pul topsam bo'lar ekan deyapti. Lekin o'sha olgan ssenariysi orqali, o'sha kinosi orqali xalqqa nimadir, tomoshabinga nimadir beray demayapti. Pul topsam bo'ldi deb o'ylab, ko'pchilik mana shu yosh rejissyorlarimiz, nima deydi, ma'lumoti yo'q bo'lgan yoshlarimiz ham o'zini kinoga uryapti va afsuski bu narsa kino industriyaga ta'sir qilyapti. Ta'sir qilyapti. Kunimiz kinachilarga qolgan. Aka, sal jiddiyroq bo'ling, iltimos. Shu Novoyda ishini haligi avtobus to'g'rilagan odam qilyapti, qassob ishini boshqa odam qilyapti. Majoziy ma'noda aytganimizda-da. Kinoni qassob olyapti. Ha, mana shunaqa bo'lib ketyapti-da. O'shani sal noto'g'ri bo'lyapti. O'ylaymanki, bu hammasi vaqtincha iziga tushadi. Birga-bir loyihasida biz asosan sizni faoliyatingiz, ijodingiz, undan tashqari sayohatlaringiz haqida suhbatlashamiz. Chunki dunyo bo'ylab telekanali konsepsiyasi bevosita turizmga yo'g'irilgan. Shunday ekan, ijodkor biz bilamiz juda ko'p sayohatlarga chiqadi, qiziqarli bir suhbatlar, undan tashqari bir nechta shartlarimiz bor. Mana shu shartlarda siz bilan ko'ngilochar shartlar, chiroyli tarzda bir bellashamiz degan umiddaman. Agar siz tayyor bo'lsangiz, biz tayyormiz, boshlaymiz. Tayyormiz. Bu birga bir loyihasi, mehmonimiz Dilshodbek Kattabekov, boshladik. Birga bir loyihasi. Shohjahon Karimov bilan. Demak, birinchi shartga o'tamiz. Sizda juda yaxshi rollar bor, obrazlar bor. Lekin baribir kichkina tabiiy boshqachada ularning orasida. Hattoki ota-onalarimiz ham, biz tengilar, bizdan yoshlar, yosh katta avlod vakillari ham eng samimiy kinofilmlardan biri sifatida e'tirof etishadi buni. Shunday ekan, birinchi shartni ham kichkina tabiiy bilan bog'lashga qaror qildik. Bir necha yilgi obrazingizga katta bo'lganingizda ovoz berganmisiz? Yo'q. Bunisi birga bir loyihasida bo'ladi. Bizda kichkina tabib filmidan parchalar bor. Hozir sizga originalini ko'rsatamiz eslab olishingiz uchun. Menimcha hamma so'zlaringiz ham esingizda bo'lmasa kerak. Albatta, albatta. Eslab olishingiz uchun ko'rsatamiz va undan keyin davom etamiz. Ovozsiz variantini qo'yib beramiz, dublyaj qilishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, ma'lum? Rahmat.
qishlog'imizda Hasanboy terminator degan bola bor. Uni 5 ta rogatkasi, 4 ta o'yinchoq pistoleti, lekin pistoletdan noqat o'q otadi. Qishlog'imizdagi qilgansiz shunda? Juda ham yaxshi bo'lganman. 1998-yil olingan bu film. Men 6 yosh bo'lgan ekan. 100 ta bola orasidan adashmasam casting bo'lgan. Shu o'zbek filmni o'zida. Shu o'tib kastingni o'tib oxir shu rol bizga nasib qilganda qarang. Lekin bitta intervyuda ko'rdim, aynan mana shu obrazda ham, mana shu kinoda ham vaziyatdan kelib chiqib ssenariy o'zgartirilgan joylari bor edi. Bo'lgan, ha. Rejissor agar ozgina improvizatsiya chiqganmiz, ya'ni ideya qilganmiz, rejissorga bu narsa yoqqan, bo'ldi, shu joyda qoladi, shunaqa ketamiz degan joylari ham bo'lgan. Endi mana shuni hozir ovozi ancha pasaytirilgan variantini qo'yib beramiz. Siz dublyaj qilishingiz kerak bo'ladi. Shodbek Atabekov oradan 23 yil o'tib, Kichkina tabibdagi ba'zi bir epizodlarni qanday ovozlashtirar ekanlar? Bu menimcha hammaga qiziq. Marhamat. Qishlog'imizda Hasanboy Terminator degan bola bor. Uni 5 ta o'yinchoq pistoleti va 4 ta no'xat pistoleti bor. Lekin no'xat o'qi agar otsa, hamma yog'ni pachoq qiladi. Uni hamma yomon ko'radi. Eshak, kuchuklar, qushlar, hatto qishloqdagilar ham yomon ko'radi. Yo, Hasanboy kelyapti. Qochish kerak. O Hasanboy. Ey, ajoyib. Endi hozir bilasizmi siz, 23 yil orqaga qaytardingiz. Lekin ancha muncha sizda qolgan ekan. Mana shu kino ekranda namoyish qilinsa, o'zingiz ham tomosha qilasiz. Endi iloji borchi bu filmlar qo'yilgan paytda biz asosan endi o'sha xizmat safarlari deymizmi yoki o'zimizning shaxsiy ishlarimiz bilan ko'cha-ko'yda do'stlarimiz bilan birga bo'lgan paytlarimiz asosan endi bu kinoni qo'yishadi. Uyda lekin disklari bor. Bir eski tushib qolsa albatta qo'yib, har ko'rganimizda bari xatolarni topasiz. Ijodkor shunaqa ekan-da. Haligi buni ko'rganingiz sari mana bunday qilsam bo'lar ekan, mana bunday qarasam bo'lar ekan, mana qatsangga bersam bo'lar ekan degan narsa o'tadi. Endi lekin inson baribir nima deydi, hech qachon o'ziga o'zi baho bera olmaydi. Inson hech qachon tashqaridagilar, ya'ni boshqa insonlar, muxlislar o'zi ko'rib, uni baho bergan yaxshi deb o'ylayman. Lekin mana muxlislarimiz o'sha kino ketgan paytlar ijtimoiy tarmoqlarda bizni o'sha akkauntlarimizni belgilab, keyin yuborishadi, ko'rib o'tiramiz. Hozirgacha televizorda berilsa. Hoy, menimcha bu shartni juda ham a'lo darajada uddaladingiz. 23 yil avval ochig'i men gapirgan gapimni eslay olmayman. Qayta qo'yib berishsa ham eslay olmagan bo'lardim. O'ke, masala bu aferistan desam qizil jinni ekansan. Endi to'g'ri, bu qadrdon film, lekin Kichkina tabibdagi har bir so'z, har bir jumlani biladigan insonlar muxlislaringiz bor. Zabardas, Baquvat degan eslab kulishib yuramiz. Hayotda hozir mana shu Kichkina filmda ham ko'pchilik hayotda ham foydalanishar ekan-da. Haligi o'zini nima deydi, haligi fishkasi qilib olgan deydi-ku. U bu joylarga borib qolsak ham haligi Doniyor qara bugun mazasi bo'lmayapti deb davolab qo'ygan deyishadi yoki bo'lsam qaysidir deylik o'sha jamoa orasi Shuhrat degan ismli yigit bo'lsa, Shuhrat aka bo'lmaydi. Farishtalar uchib ketgan deyishadi. Nariga qarab turish ishtonimni kiyib olay, shunga o'xshash hamma gaplari xalq orasida nima deydi, bir an'anaga aylanib ulgurgan, esda qolgan haligi. Ha, haqiqatan ham. Endi ijodkor o'zingiz aytayapsiz-ku, sayohatga ko'p chiqadi, xizmat safarlarida bo'ladi. O'zbekistonimizni bormagan joyingiz qolmagan menimcha. Hamma joyga borganman. Qayta borgan. Ha, necha marta. Qayer sizga ko'proq yoqadi? Dilga yaqin nima bo'ladi? Yo, endi baribir har bir viloyatda o'ziga yarasha udumi, har bir viloyatda o'ziga yarasha mehri, odamlari bor. Misol uchun mana vodiyni oladigan bo'lsak, vodiy xalqi juda ham mehmondo'st xalq. Juda ham ko'p joylarga, chekka-chekka qishloqlargacha borganmiz. Voha taraflarga, misol uchun mana Samarqand viloyatiga juda ko'p borganmiz. Xorazm taraflarga, bu yoqqa mana Voha, Qashqadaryo deysizmi? Endi har bir joyda bari o'zini o'rni bo'ladi, o'zini. Endi ijodkor bo'lmasangizda sayyoh bo'lsangiz, O'zbekistonni qayerini yana bir karra, men bugunoq bo'lsa, bugunoq borib ko'rib kelgan bo'lardingiz. Endi avvalambor birinchi ko'p Samarqandga borardim. Chunki Samarqand endi butun nima deydi haligi obidalar shahri, me'moriy obidalar, qanchadan qancha allomalarni ziyoratgohi yotib turdi. Buxoroga borardim ziyorat qilishga, Xorazmga borardim. Ana undan so'ng vodiyga qarab yo'l olardim, chunki o'zimizning haligi Shvetsariya tog'lariga o'xshagan tog'lar bor, juda ham bir boshqacha. Ha, albatta, vodiy. Keyin u yoqdan chiqib, shuna bir Qashqadaryoga o'tib kelib, shuna bir tandir go'shtlarini yeb kelib, keyin endi men poytaxtga kelaverardim. Ajoyib. Eng yaxshi ko'rgan ovqatingiz qaysi ovqat? Eng yaxshi ko'rgan ovqatim, ya'ni kimdir aytadi, osh deydi, kimdir. Endi men eng yaxshi ko'rgan ovqatim, endi o'zbekchasi
makaron pavlovskiy deb. Qovurilgan makaron deyladimi? Bilmayman, biz ham makaron pavlovskiy deymiz. Ha, o'sha qovurilgan makaron, ya'ni makaronni ustidan hali mayda-mayda go'shtlar bo'ladi-yu. Ayniqsa unda uyda ana onajonlarimiz, opa-singillarimiz yoki uy bekalari pishirishsa. Qoyil. Endi ochig'i bejiz bu savolni bermagandim. Endi sayohat haqida gap ketayotgandik, gastronomik turizm yo'nalishi bordi. Eng yaxshi ko'rgan ovqatingiz yo tandir go'shti, yo bu g'ijdivonni kabobi, yo zominni qozon patiri yoki deylik, o'sha Toshkent somsalari, Jizzax somsasi biror narsani aytsangiz, men qo'shimcha qilib davom ettiraman degandim. Umuman kutmagan bir javob bo'ldi, lekin to'g'ri aytdingiz. Rahmat sizga. Jizzax somsa deymiz. Vodiyga borsak, vodiycha osh, o'sha Qashqadaryoga borsak, tandir go'shtlari, Samarqandga borsak, Samarqandning noni shirin deydi. Mayizlar bor, misol uchun Xorazmga borsangiz, Xorazmda hali o'zlarining an'anaviy ovqatlari bor, baliqlari bor. Lekin endi baribir eng o'sha sevimli taomlardan biri bu makaron pavlovskiy. Joyib. Azizlar, bu birga bir loyihasi, kayfiyatimiz a'lo, umid qilamizki, sizda ham kayfiyat borgan sari ko'tarilyapti, chunki mehmonimiz ana shunday har qanday qalbga, har qanday insonga yaxshi kayfiyat taqdim eta oladigan ijodkorlardan biri Dilshodbek Kattabekov bo'ladilar. Davom etamiz. Birga bir loyihasi. Shohjahon Karimov bilan. Dilshodbek aka, navbatdagi shartimizda sizga bitta qo'shiqni qo'yib beramiz. Faqat qo'shiq teskari qilingan, ya'ni montajda o'g'irilgan. Siz qaysi qo'shiq haqida gap ketayotganini topishingiz kerak bo'ladi. Bu qo'shiqni siz ijro etgansiz. Sizga yordam. Ijro etgansiz. Xo'p. Demak. Sobiq nola guruhi tomonidan ijro etilgan Xoq inon va Xoq inon qo'shig'i. Hoy, haqiqatan ham bu mana shu kinoni bu anaqasida bu ham soundtrack deydi-ku. Bu kinoni boshida o'zi ijro etgan. Kinoga bu imzo qo'yilganda xuddi shu musiqa, shu kino, shu qo'shiq kinoni imzosi deb qo'yganmiz. Shart biz cho'ziladi biroz deb o'ylagandik. Afsus, unaqa bo'lmadi, lekin ha, boshida ijro etgan. Boshida o'zi ijro etgan. Ijro etasizmi? Xirgot zo'r bo'lardi, qan. Sensan sevarim xoh inon. Xoh inon ma. Tonorom dondu sensan sevarim xoh inon xoh inon ma tonorom dondu hijron kechasi yo'g'ini bilmayman rostdan lekin dilga yaqin tarona dilga yaqin qo'shig'i haqiqati haligacha shu qo'shiq qayerda yangrasa ko'z oldimizga birinchi o'sha o'sha 20 yil oldingi davr deymizmi, o'sha bolaligimizdagi xotiralar, kichkina tabib, har bir insonni baribir o'zini o'sha o'tmishida qolgan narsalarni yodga soluvchi kuy qo'shiqlar hech qachon o'lmas taronalar deb bular. Haqiqatan ham, lekin bittada topdingiz. Bilasizmi, biz ijodiy jamoamiz bilan mana shu shart uchun qo'shiq tanlayotganimizda ovoz rejissyorimiz, ajoyib iste'dod egasi Anvarjon, ya Dilshodbek Kattabekov 2 soniyada topadi buni. Ya topa olmaydilar. U qiyin-ku, hincha qo'shig'i boshlanishiga o'xshayapti. Hali qiladi hintlar. Desak, 2 soniyada topadilar degandilar. Haqiqatda mana hozir rejissyorimiz yangishmagan ekanlar. Qoyilman. Endi Dilshodbek aka, O'zbekistondan tashqariga ham chiqqansiz. Ha, qayerlarda bo'lganingizni Nushor Kattago, juda chet, Anqara, chet davlatda yurgan bo'lsangiz kerak deyishadi. Lekin yo'q, hali boshqa ijodkorlarimizga o'xshab Amerika, deylik, Koreya yoki Kanada aniga Afrika va Misr davlatlariga bordim olguncha unaqa davlat har bormaganman. Endi borish nasib qilsa albatta boramiz. Lekin eng chekka chiqqanlarim bu Turkiya shahri bo'ladi. Turkiya davlati 2016-yil o'sha 8 ming do'stlarimiz bilan o'zimizga o'zimiz dam deb e'lon qilganmiz. Haqiqiy bir sayyoh sifatida bordik. Ha, mart oyini boshida Turkiyaga borsak, u yerda ham salqin havo. Qishdan endi chiqayotgan Turkiya salqin odamga bir xush yoquvchi, unaqa issiq emas, unaqa sovuq emas. Qaysi shaharlarda bo'ldingiz? Turkiyaning Istanbul shahariga bordik. Keyin Kartal Kadıköy degani Kapalı Çarşı masjidlarga kirdik, bozorlarga kirdik, Yevropa va Osiyo degan joylar bor, o'sha yerlarga o'tdik. Endi men birinchi borishim edi, uncha tushunmasdim. Bizdan oldin borgan o'rtoqlarimiz bizga o'sha yo'llarni ko'rsatib turishdi, u yoqqa bir kun bu yoqqa. Endi 8 kun davomida bemalol
Alıgı planı toldurduk. Sayıq sıfatda aylanız. Planı toldurduk. Metrolarga tüştük. Milli tomlardan yediler. Köprünün üstünden otarken metrolar varken, dengizi takıdan otken metrolar varken, şunlarga tüştük. Koşunu respublikalardan diğeri hamasıydı. Hamasıydı bugün. Ha, tadbirlarga varganmız, toyxashalmarga, Avrupa, Amerikalarga bormagan bo'lsam, biz icra etken icatlarımız, kinolarımız, şu Amerika'da yaşayan Özbekler var. Asarlarım yetib borgan. Yani. Ha, yetib borgan. Biz şu icra etken obrazlarımız, biz oynayan kinolar Amerika'da yaşayan şu tipte shtat bor ekan. O'zbeklar yashirgan. Ana shu yergacha borgan. Samandarga hamroq qurib, o'sha yerga muhabbat sinovlarini olib borganlarda, o'tdagi o'zbeklar ko'rib, "Oo, bizning shunaqa o'p" deb, ular bir nechta sovg'a salomni berib yuborishgan ekan samandarga orqali menga. Samandarga ham olib kelib berib, mana senga deb haligi Amerikani, haligi krossovkalar, butsilar, kiyim-kechaklar, futbolkalar, sochiqlar bu senga dedi, o'sha Amerikada yashirgan o'zbeklardan senga sovg'a. Qarang, bizni kinoni yurtdoshga bo'lgan mehrda baribir. U dunyoning qaysi nuqtasida bo'lishidan qat'iy nazar, o'zbek xalqi baribir bir-biriga mehribon, ha? Qalb yaqin deydi-yu. To'g'ri. Ajoyib. Biz navbatdagi shartlarga yuzlanamiz, aziz do'stlar. Davom etamiz. Birga bir loyihasi. Shohjahon Karimov bilan. Siz aktyorsiz. Bошловчисиз. Ham xonanda, yoshligidan xonandasiz. Qo'shiq aytgan, albatta, xonandasiz. Rejissyorlik qilasiz, yanglishmasam, rejissurani bitirgansiz o'zingiz. Albatta, bakalavr bosib. Shuhrat Abbasov, marhum ustoz san'atkor professor Shuhrat Abbasov qo'llarida 4 yil davomida ta'lim olgan. O'sha paytlarda biz abituriyent bo'lib yugurib yurardik, to'g'risi. Demak, serqirra ijodkorlardan birisiz. Ijod umuman hamma sohani vakili ham kitob o'qish kerak, ko'proq deyshadi. Ijodkor ko'proq o'qish kerak. Ayniqsa teleboshlovchi, aktyor, chunki u xalq orasida so'zlayotganda ommaga har bir so'zini dona-dona, ravon va chiroyli fikrni bayon etish kerak deyshadi. Kitob o'qishni yaxshi ko'rasizmi? Kitob o'qishni yaxshi ko'raman. Ko'proq she'riy kitoblarni o'qishni yaxshi ko'raman. Haligi rivoyatlar yozilgan, hikoyalar yozilgan kitoblarni yaxshi ko'raman. Ajoyib. Bolaligingizda kim tez o'qish degan o'yin bo'larmidi maktabda? Bo'lardi, haligi 1 daqiqa. 1 daqiqa vaqt berishadi, 3ta parta bo'ladi. Bu partadan u chiqadi, 2-chi partadan bu chiqadi, 3-chi partadan bu chiqadi. O'shanda chiqqanmisiz qaysi partadan? O'sha partamdan men chiqardim. Biz o'sha Demak, tez o'qigansiz. Ha? Bahoingiz yaxshi bo'lganmi? Albatta. Adabiyotdan 2-3 olmaganmisiz? Yo'q, xos sinab ko'ramiz. 5-chi, 6-chi, 7-chi sinfgacha yaxshi o'qiganmiz. 4, 5, 5. Keyin-keyin syomkalarimiz ko'payib qolib, to'yxashamlar, konsertlar ko'payib, darslarni qoldira boshlaganimizdan so'ng baholarimiz sekin-sekin pastlay boshlagan. Demak, charxpalakka ta'rif berilgan mana shu Samarqand suvi kitobi. Ozmin qarang, lekin juda tez o'q. Ko'ramiz. Ibrohim Ahmedov o'tgan safar 185 ta so'z o'qidilar 1 daqiqada. Demak, charxpalak. Ozmin shu tez o'qsam tushunarsiz bo'lib qoladi-ku. Mayli. Biz sizga ishonamiz. Xo'p. Va agar tayyor bo'lsangiz, 1 daqiqa vaqt sizga charxpalak boshladik. Charxpalak. Tarix guvohlik berishi texnika rivojlanmagan davrda odamlar suvdan foydalanishda bir qator qiyinchiliklarga duchor bo'lgan. Turmush kechiradigan kishilarga suvga zarurat bo'lgan hududlarda uni yetkazib berish tomonidan o'ylab suv chiqarish uchun charxpalak uskunasini yasab, ob havo hayotga yetkazganlar. Charxpalak arqlig'ini suv yo'nalishiga moslashtirilgan. Charxpalakdan o'rnatilishi oqar arqning ikki tomoniga qoziqlar orqali mahkamlanadi. Charxpalak o'q qarchi, qayrag'och va boshqa qattiq daraxtlar yog'ochlaridan yasalgan. O'rnatilgan o'q aylanma shaklida parak yasalib, shu parak yordamida charxpalak mahkamlangan. Har bir parakka chelak va paqir mahkamlangan. Parak oxir suv yo'nalishiga qarab suv orqali aylanishi uchun o'rnatilgan chelak suvdan to'lib aylanish vaqtida o'rnatilgan navga oqib tushadi. Oqib tushgan suv nav orqali quvurlarga tushib kerakli hududlarga oqib boradi. Charxpalak yetkazib bergan suv hovuz, hammomlar va bog'larni suv bilan ta'minlashga ham qodir. Mustaqillik davrida charxpalakning siyob arqini Koningil hududiga qoziq ishlab chiqarish fabrikasida ham ko'rish mumkin. Shu bilan birga dashtak arqida va boshqa kichik hajmdagi arqlarga charxpalak o'rnatilgan. Shu bilan birgalikda siyob arqini siyob tomonidan orqa tomonidan charxpalak paraklarini ko'rish mumkin. Charxpalak odamning xo'jalik faoliyatida suv manbalarining arzon energiya vositasi sifatida sug'oriladigan dehqonchilikni va inson damoradigan ayrim o'rin vaqtlari rivojlantirishda muhim ahamiyatga ega. Oqa va suvlarni qayta ishlash texnologiyasi va bundan murakkab jarayonlarni tushunishga qodir bo'lgan har bir inson hayot manbai hisoblanish suvning qadriga yetadi deb o'ylayman. Aholi ichimlik suvidan foydalanish madaniyati qanchalik kuchli bo'lsa, sarf xarajatlar ham Bir daqiqa. Qayerga keldingiz? Kamayib degan joyga kelib to'xtadim. Yiqilib tushdim dedim. Kamayib. Aka, buncha tez o'qiysiz-ey. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Demak, azizlar, dasturimiz davom etadi. 89 89 89 89 89. Yo'q, sanagan joyim tezlashtirib olaman. Sa
81, 82, 83, 84, 85, 86. Ibrohim Ahmedov. Sizdan uzr so'raymiz. Dilshodbek Kattabekov rekordingizni yangilab qo'ydilar. Fanfar qo'yib o'tdi. Fanfarom. Oradan yillar o'tadi. 16. 216 ta so'z Dilshodbek Kattabekov 1 daqiqa ichida. Vau, qoyilmaligi. 1 daqiqada 216 ta so'z. Hazilmasdi bu. Kitobxonlikka bugun mamlakatimizda alohida davlat siyosati darajasida e'tibor berilyapti. Aziz yoshlar, mana Dilshodbek Kattabekov mashhur inson. Ko'pchilik sizga havas qiladi, sizning reytingingizga, sizning o'sha xalq orasida to'plagan hurmatingizga. Demak, Dilshodbek Kattabekovga, Kattabekov ham kitob o'qish orqali, izlanish, bilim olish orqali ana shu darajaga yetib kelgan. Bu aziz yoshlarga murojaatim edi. 216 ta bo'ldi. 216 ta. Eslab qolinglar. 216 ta. Keyingi mehmon ko'ramiz. Korrupsiya aralashmasin. Bitta mana mana shu shuni mana shu ikkita betni bitta o'qib chiqqanimda kerak bo'lsa ikkita betdan o'qib berardim. Birga bir loyihasi. Shohjahon Karimov bilan. Navbatdagi shartimiz O'zbekistonni bilasizmi shart? Endi O'zbekistonni bilishingizga hech qanaqa shubhamiz yo'q, shartning nomi shunaqa. Biz sizga bir nechta suratlarni ko'rsatamiz. O'sha suratlarning hammasi bitta viloyat haqida gapiradi. Tushunarli. Ya'ni O'zbekistonning biror bir hududi haqida gapiradi. Tushunarli. Yodingizga tushmadimi? Keyingi suratga o'ting. Keyingi o'ting. Tushganday bo'ldi, qol. Keyingisiga tushgandek bo'lgan bo'lsa, navbatdagi. Stixiya deb yozilgan bu yerda. Bildim, bildim, yozuv stixiya. Keyingisiga o'ting. Ko'l, flamingolar. Ko'rdingizmi? Undan keyingisiga o'tamiz. Bo'ldi, tushundim. Qaysi viloyat? Qoraqalpog'iston. Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'lgansiz-a? Bo'lganman, bo'lganman. Bir marta, ikki martadan bir marta borganman. Lekin Mo'ynoqda, Nukusda bo'lmagansiz. Yo, endi Alo. Mana shu Qoraqalpog'iston o'ziga borganman. Hali Amudaryodan o'tganimizdan keyin shu yerda Qoraqalpog'iston hududida bo'lgansiz. Chunki sizga ko'rsatgan birinchi suratim Savitskiy muzeyi, Nukusdagi juda mashhur muzeylardan biri. Bo'ynoqda kemalar qabristoni bor. Undan keyin Sudochi ko'li edi. Sudochi flagmingolar qaytgan. Do'stimiz, akamiz, hamkasbimiz Jenesbekni ko'rsatganidan bittani bildim. Albatta. Endi Dilshodbekka hozir siz bilan yana turizm haqida suhbatlashgan bo'lardik-ku, lekin bilasizmi, teletomoshabinlar uchun ham menimcha birinchi shartimiz qiziqarli edi-da. Yana bitta kichkina fragmentimiz bor edi. Buni aslida qo'yib bermoqchi emasdik, lekin kichkina tabiiy filmidan olingan o'sha lavha, lavhacha shuni bir ovozlashtirsak yana. Menimcha qiziqarli bo'ladi. Endi ovoz pasaytirilgan variantini. Marhamat. Assalomu alaykum. Boris Abramovich, mani kechirasiz-u, lekin mana xalatingiz, mana shapkangiz, haligi apparatlaringiz, haligi qo'lga qiladigan ukollaringiz bor-ku, o'sha Nigorani qo'rqitib yuboryapti. Men ham qo'rqaman. Lekin uyingizga ketsangiz yaxshi bo'lardi. Sen boravergin, bu yoqni o'zim tushuntiraman. Haqiqatda odamlar mazza qilib tomosha qiladigan filmida. Bu birga bir loyihasi, bizda yana bitta shart bor. Uzoqlashmang, davom etamiz. Birga bir loyihasi. Shohjahon Karimov bilan. Yurtimizda kuz, zeleniy choy, limon ifori bilan. Guanzhou tibbiyot markazi. An'anaviy Xitoy tibbiyotining samarali usullarini o'zida mujassam etgan Guanzhou tibbiyot markazi hamisha sizga salomatlik tilaydi. Klinikamizda diabet, semizlik, vazn yo'qotish, bronxit, astma, nevrologiya, yuz faraji, buyrak kasalligi, surunkali nefrit, oshqozon-ichak kasalliklari, erkaklar va ayollar kasalliklari, jigar kasalliklari, bosh aylanish, insult va gipoglikemiya asoratlari, gemoroy, gipertireoidizm, bo'qoq, quloq, tomoq
kasalliklarim, yurak kasalligi, teridagi barcha kasalliklar, bel, burun, umurtqadagi grijalardan qiynalayotgan bemorlarga igna qo'yish, bankali massaj hamda Xitoy an'anaviy tibbiyotining o'ziga xos yo'nalishlari asosida shifo ulashiladi. Mana men anchadan beri mana og'riq azoblardan qiynalib yurardim. Mana qo'llarim, barmoqlarim naqasiga egilib qoldi. Bormagan joyim qolmadi. Oxirgi umidim mana shu Guanchou Xitoy klinikasida qoldi. 3-chi kunda ancha yaxshi yurib qoldim. Men Guanchouga ishonaman, ularga rahmat aytaman. Guanchou zo'r. Muolajalarda mashhur dorivor giyohlardan foydalaniladi. Davo muolajalari Xitoydan kelgan tajribali mutaxassislar tomonidan olib boriladi. Ish vaqti har kuni 9:00 dan 17:00 ga qadar. Manzillarimiz Yurtimizda kuz, zeleniy choy, limon ifori bilan. Bitta surat tayyorlab qo'yganmiz sizga. Endi jahon turizmi deyapmiz-ku, aslida biz ota-bobolarimizga, ota-bobolarimizga taalluqli. Sizga hozir bitta shartni aytaman. Hozir oldindan aytib qo'ysam, tayyor turasiz-da. 30 soniya vaqt ichida Toj Mahalga 5ta ta'rif berishingiz kerak. Vaqt ketdi. Xo'p, Hindistonda joylashgan. Bir. Boburiylar tomonidan qurilgan. 2. Shoh Jahon o'zlarini o'sha ayollariga atab qurdirgan. Mayli, 3. 7 ta mo'jizalardan biri. 4. Hali vaqt bor. Shu oq rangi. Rangi oqmishdi. Faktni qaray. Qoy. Mayli, 4 ta fakt haqiqatan ham bu dunyoning 7 mo'jizalaridan biri Toj Mahal Mumtoz begimga atab qurilgan. Bu birga bir loyihasi edi. Sizga ishtirok uchun kelganingiz uchun, vaqt ajratganingiz uchun rahmat aytamiz. O'zi aytgandek, ko'p telekanallarga, YouTube kanallarga yo'q dedim-u, lekin bunisiga keldim. Deganingizga biz xursand bo'ldik. Taklif uchun rahmat. Umid qilamizki, pushaymonmassiz ketgan vaqtingizga. O'zim ham to'g'risi dunyo bo'ylab telekanalni kuzatib boraman. Shaxsan dadam bilan birgalikda, dadam uyda o'tirib, mana shu hayvonot dunyosiga, mana shu dunyodagi ro'y berayotgan, mana shu dunyo bo'ylab qo'yiladigan har bir loyihalarni muntazam ravishda kuzatib borishadi. O'sha mana turizm yo'nalishi bo'yicha deymizmi, yoki o'sha qadimiy obidalar deymizmi, tarix bo'yicha ham bemalol mana shu kanalni bemalol tavsiya eta olamiz. Dunyo bo'ylab kelgan kanali shaxsan o'zim ham kuzatib boraman. Albatta, odam undan ham nima deydi bir ruhan dam oladi. Albatta. Bu kanalni ko'rgan odam, undagi qo'yilayotgan lavhalar, unda o'sha olib borilayotgan ko'rsatuvlar, dunyoning o'sha biz bilmagan nuqtalaridagi o'sha yangidan yangi chiqib kelayotgan tilsimotlar deymizmi, hayvonot olami deymizmi, dengiz hayoti deymizmi, yoki o'sha biz bilmaydigan qabilalarni o'ziga yarasha qanaqadir urf-odatlari deymizmi, o'sha chekki-chekki joylarda eng zamindagi go'zal manzaralar deymizmi, mana shu dunyo bo'ylab kanal orqali bemalol muntazam kuzatib borishimiz mumkin. Chunki o'zimiz yetib bormasak ham bizga eng yaqinda yordam beradigan narsa bu dunyo bo'ylab telekanali. Ko'rsatuvchi? Ko'rsatuv albatta ajoyib birga bir loyihasi. Chunki men birinchi birga bir deganda men o'yladim, kimlandir birga bir shart bo'ladimi? Yo bo'lib urushamizmi, nimadirlar bo'ldim, qanaqadir bir. Nima deyapsiz? Men yomon joyga olib boramanmi? Biznes proyektni emasmi, hali nech pul topasiz, nima qilasiz, birga bir deb o'yladim. Yo'q, lekin umuman boshqacha bir quvnoq kayfiyatni ko'taradigan va qolaversa bizga o'sha nima deydi, o'zimizni turizmimizga rivojlantirishga o'z hissasini qo'shadigan va qaysir ma'noda ijodkorlarga turizmni yana bir bor eslatib qo'yadigan ko'rsatuv bo'ldi. Rahmat sizga ham, kelganingizdan xursand bo'ldik. Ishlaringizga, ijodingizga omad tilaymiz. Yaqinda o'sha soda tilda aytganda boshingiz ikkita bo'ladigan bo'lib turgan ekan. To'y harakatlari bilan charchamang. Buni umr savdosi deb qo'yishdi. Voy, hammangga yetmasa kimga yetasan? Nima ham deymiz? Baxt tilaymiz, saodat tilaymiz. Siz bunga munosib insonlardan birisiz. Samimiyligingizni, kamtarligingizni yo'qotmagan ijodkorlardan biri sifatida taniymiz, hurmat qilamiz. Bundan keyin ham yaxshi-yaxshi obrazlar, yaxshi-yaxshi ijod namunalarini sizdan kutib qolamiz. Nasib. Sog' bo'ling. Azizlar, qadrli do'stlar, muhtaram tele tomoshabinlar. Bu dunyo bo'ylab telekanalda birga bir loyihasi edi. Mehmonimiz Dilshodbek Kattabekov bo'ldilar. Ismim Shohjahon Karimov. E'tibor uchun tashakkur. Mamlakatimizning har bir go'shasi go'zal, jannat monand va bu o'lkani albatta sayohat qilish kerak. Omon bo'ling.
Birga